Tinch, xotirjam, obod va osuda turmush kechirishga bo'lgan ishtiyoq insonni yaxshi mehnat qilish, uy-joy barpo etish va o'z ro'zg'orini butlashdek ezgu ishlarga undaydi. Shu asosda farovon hayot kechirishga intiladi. Surxondaryo viloyatida ham bunday ulkan bunyodkorlik, yaratuvchanlik ishlari asnosida ko'plab yurtdoshlarimizning orzu-istaklari ro'yobga chiqyapti. Buning amaliy ifodasini Termiz shahridagi 10 7 qavatli arzon uy-joylarning foydalanishga topshirilishi misolida ham ko'rish mumkin. Termiz shahridagi Nurafshon mahallasida joylashgan Farovon massivi bugun bunyodkorlik og'ushidagi hududga aylangan. Boisi so'nggi yillarda ushbu manzilda barpo etilayotgan ko'p qavatli zamonaviy uy-joylar hamda xizmat ko'rsatish obyektlari bosqichma-bosqich foydalanishga topshirilyapti. 420 xonadondan iborat 10 7 qavatli uy-joylarning o'z egalariga topshirilishi katta bayramga aylanib ketdi. 80 milliarddan ko'proq mablag' mana shu 10 ko'p qavatli uylarga yo'naltirilgan. Endigi rejalar mana 2019-yil rejasini boshladik. Yer ajratish ishlari bo'ldi. Yana mana shu yonidan 10 2019-yilga topshirish uchun bugun katlavan qazish ishlari boshlandi. Yana 420 ta xonadan 2019-yil topshirishni rejalashtirganmiz. Ushbu uylar 2, 3 hamda 4 xonali bo'lib, ular fuqarolarga imtiyozli ravishda ko'p yillik kredit asosida berilmoqda. Shinam va barcha sharoitlarga ega yangi uylarga ko'chib o'tgan oila vakillarining quvonchi cheksiz. Farzandlarim shinamgina, keng, 3 xonalik xonadondan mana uy olishdi. Xursandman juda ham. Ikkalasi ham oliy ma'lumotli. Yoshlarimizga mana shunchalik keng yo'l ochib beryapti. Yashash sharoitidan, ishlash sharoitidan hammasidan ko'nglim to'q. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, massivdagi mazkur xonadonlardan 15 tasi iqtidorli, faol va intiluvchan voha yoshlariga yoshlar uyi sifatida topshirildi. Yosh oilalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasidagi e'tibor va g'amxo'rlikdan faol qatlam. Yoshlar cheksiz minnatdor. O'zbekiston yoshlar ittifoqida faoliyat olib boraman. Turmush o'rtog'im ichki ishlar tizimida xizmat qiladilar. Bizning xizmatlarimiz mana inobatga olinib, yosh oilalar uchun ajratilgan yoshlar uyiga ega bo'ldik. Kelgusida turmush o'rtog'im bilan birgalikda farzandlarimizni yurtimiz ravnaqiga munosib farzandlar qilib tarbiyalashga harakat qilamiz. Erta tongdan ishga, faoliyati yakunida esa o'z uyiga oshiqqan odam baxtlidir degan gap bor xalq orasida. Har tong imkoniyati cheklangan farzandidan xavotir olib, ijaradagi uydan chiqadigan Nazira To'rayeva uchun ham bugungi kun esda qolarli bo'ldi. Nogiron o'g'lim borligi uchun imtiyozli uy berishdi, 3 xonali. To'g'risini aytsam, shu oshxonadagi jihozlarni ko'rib men juda xursand bo'lib qolganman. 3 xonali ham tasavvur qilmagan edim. Massivdagi uylar atrofida xonadon egalarining hordiq chiqarishlari uchun shinam o'rindiqlar mavjud bo'lsa, ularning farzandlariga mo'ljallangan zamonaviy bolalar maydonchalari kichkintoylarning shodon kulgulariga sabab bo'lmoqda. Binobarin, xalq farovonligi va inson manfaatlarini ta'minlash yo'lida amalga oshirilayotgan ushbu xayrli tashabbuslar bardavomdir.